Assalomu alaykum hammaga. Xullas, hozir men bir neofitsialni bir e'lon etmoqchiman. Yangi bir musiqiy loyiha boshlanish arafasida yangi musiqiy loyiha boshlayapman. Inshaalloh. Va shu loyihaga men barcha yoshlarni imej video qilib qo'yinglar, tayyorgarlik ko'rib turinglar. Shu loyiha yaqin oylar ichida boshlanib qoladi. Nima deyish mumkin? Men shu yoshlar bilan ishlashni baribir yaxshi ko'raman. Ko'proq yoshlarni o'sha olib chiqishga harakat qilishda davom etamiz. Va shu taxminan hali aniq emas, shu 18 yoshlardan shu 30. Endi yoshlar ham uncha chegaralanmagan, lekin taxminan shunaqa yoshlar atrofidagi insonlarni barchasini taklif etaman. Tayyorgarlik ko'rib turinglar. Bizni qo'shiqchilik sohasida yana bir qandaydir yaxshi pokoleniyani yuzaga keltirish uchun va bu sohani yanada rivojlantirish uchun va nimadir haqida kuylay oladigan xonandalarni chiqarmoqchimiz bu safar. Ya'ni har bitta qo'shig'i hozirgidek oldi qochdi, sevdim, talpindim, o'ldim, turdim degan narsalar emas, lekin o'sha ma'noli, mazmunli, yaxshi qo'shiqlar chiqarishga harakat qilamiz. Shuni rejalashtiryapmiz ijodiy jamoa bilan birgalikda. Umuman yosh iste'dodlar, xullas sozandalar deymiz, ayniqsa sozandalarga ham biz juda katta urg'u bermoqchimiz. Xonandalikda u da'vogarlik qilayotganlar tayyorgarlik ko'rib turinglar. Kutinglar ofitsialni e'lon berishimizni. Chunki tayyorgarlik katta bo'lyapti, shuning uchun biroz ko'proq vaqt talab etyapti-da, shuning uchun kutib turinglar. Sabr qilinglar va tayyorgarlik ko'rib turinglar. Ofitsialni e'lon beramiz. Shundan keyin casting qayerda, qachon bo'lishini ham aytamiz. Kelasizlar, omadingiz kelsa qatnashasizlar va biz hozir ko'p narsa va'da bermay, lekin harakat qilamiz har bir ishtirokchini tanitishga. Kutib qolaman.